در حقیقت بو یلگی دولت تست امتحانلاری هر یلگیدن نوادتی قطعی و شفاف حالده اتماقده. تست سنوولارنینگ 1 اوگوستدن 15 اوگوستگیچه بولگن داورده اوتکازیلیشی اینن مزکور تیزیمده یانگیچه اوسول قوللانیلایوتگانینی ایسپوتلایدی. Shuningdek, ilk test sinovlari uchun materiallar Feldgerli xizmati, O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi, Ichki ishlar vazirligi va boshqa vakolatli organlar tomonidan ularning maxfiyligi va daxlsizligi ta'minlangan holda respublikaning barcha hududlariga yetkazildi. Test sinovlari kunduzgi maxsus sirtqi va kechki ta'lim shakli uchun kuniga 2 smenada o'tkazilmoqda. Birinchi smena soat 8:00 da, ikkinchi smena esa 15:00 da boshlanmoqda. Shu o'rinda abituriyentlarga imtihon bo'lib o'tadigan obyektlarga o'z vaqtida kelishlarini maslahat beramiz. Sababi belgilangan vaqtdan kechikkan abituriyentlar imtihondan chetlashtirilmoqda. Shuningdek, shaffoflikka zid holatlarni fosh etuvchi bir qancha qurilmalar hamda moslamalardan foydalanilmoqda. Imtihon jarayonida kuzatuvchilar safi ham kengaytirilib, birinchi kunning o'zida ta'lim muassasalaridan 1681 nafar xodimlar jalb qilindi. Shu kunning o'zida ichki ishlar tizimidan 4963 nafar shaxsiy tarkib xodimi, 1206 ta aloqa vositalari, 689 ta transport vositalari test sinovlari jarayoni xavfsiz o'tishi uchun jalb etildi. Ha, bu yil ota-onalarning ham ko'ngil xotirjamligi o'ylandi. Imtihon o'tkaziladigan binolar tashqarisida yirik monitorlar ishga tushirilib, bunda ota-onalar ichkaridan jarayon qay tarzda ketayotgani, xususan shaffoflik qay tarzda ta'minlanayotganini ko'rishlar mumkin. Bundan tashqari respublika bo'yicha onlayn translyatsiya ham yo'lga qo'yilib, test sinovlari jarayonlarini uyda Facebook ijtimoiy tarmog'i yoki televizor orqali ham kuzatish imkoniyati yo'lga qo'yildi. Kirish imtihonlarini boshidan ko'rdim. Nazoratchilar, videokameralar binolar ichida ko'ynim to'q bo'lib, haqqoniy bo'ladi deb poylab o'tiribman. O'tgan yilga qaragan bu yil ochiqdan ochiq mana jarayonlar to'g'ri, chiroyli, haqqoniy tashkil etilibdi. Ichkarida o'g'limni xatti-harakatlarini, nima qilayotganlarini hammasini kuzatib turibman, ko'rib turibman o'g'limni. Har yil ichida nima bo'layotganini bilmasdik. Shaffof tarzda o'tdi, hech kim hech narsadan foydalanmadi. Kollejda o'tilgan darslardan tushdi asosan. Afsus bilan aytish joizki, nazorat qattiq ta'minlangani haqidagi ogohlantirishlar, ommaviy axborot vositalari orqali tushuntirishlar ayrim abituriyentlar hamda ularning ota-onalariga kor ham qilmadi. Amalga oshmay qolgan xiyla-nayranglar esa o'z oyoqlariga bolta urishdan nariga o'tmadi. Bu yigitlar, ya'ni bitta binodan 8ta yigit aynan boshqa birovning o'rniga kirgan yoki test qonun-qoidalarini buzganligi uchun mana shunday holatda turishibdi. Albatta tushuntirish targ'ibot ishlari olib borildi, lekin bu abituriyentlarimiz ma'lum xulosalarni chiqarmadi. Kechirasiz, mana shu holatni qanaqa izohlaysiz? Yo, bilmadim. Ko'rmadim, qochayapti. Iltimos, men nima uchun qaytarishdi? Pasport adashgan sanayapti. Nima sanadir? O'zing emas sanayapti. Lekin o'zim mana. Pasportini nimasi to'g'ri kelmadi? Sen o'xshamayapsan deyapti. Kompyuter nima deydi? Kompyuterda ham boshqa qiz ismi chiqmayaptiku. Mana shu test jarayonlarida ayni holatning oldini olish bo'yicha katta ishlar amalga oshirilganini xabaringiz bormidi? Birovning o'rniga kirish mumkin emasligini bilarmidingiz? Xabarim bor. Nima uchun birovning o'rniga kirdingiz? Hozir misollarga yordam berivermoqchi edim. Bular kimingiz bo'ladi? Do'konim tanishim bo'ladi. O'tog'im imtihon qilganda o'rnim imtihonga kiraver deb shu kirmoqchi bo'ldim. Evaziga nima qilmoqchi bo'lganingiz? Ma'lumot o'rinda aytish joizki, imtihonlar qat'iy tartibda belgilangan vaqtda tugatilmoqda. Savollar va javoblar xavfsizligi esa Davlat test markazi xodimlari va huquqni muhofaza qiluvchi boshqa mas'ul shaxslar zimmasiga yuklatilgan. Keling, endi birgina 4 avgust holatiga to'xtalib o'tsak. Test sinovlari 57 ta binoda xavfsizligi ta'minlangan holda 15 ta oliy ta'lim muassasalarining 80 ta ta'lim yo'nalishida 56949 nafar abituriyentlar ishtirokida o'tkazildi. Turli sabablarga ko'ra 1221 nafar abituriyent test sinovlariga kelmagan. Test sinovlari tartib qoidalarini buzganligi sababli esa 194 nafar abituriyent imtihondan chetlashtirildi. Albatta, test jarayonlari haqida jamoatchilik orasida fikr va mulohazalar har xil. Aynan ko'pchilikni qiziqtirgan yoki o'ylantirayotgan holatlarga aniqlik kiritish zarur. Shu maqsadda Davlat test markazi direktori dasturimiz uchun eksklyuziv intervyu berdi. Demak, oxirgi 4 kunlikda qaysi universitetlar imtihonlari yakunlandi? Hozirgi mana 4 kunning yakuni bo'yicha Toshkent Davlat yuridik universiteti, Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti, Moliya instituti, Toshkent tibbiyot akademiyasi, Toshkent pediatriya va tibbiyot institutida hamda Toshkent stomatologiya institutlarida test jarayonlari yakunlandi. Bu bo'yicha natijalar ham e'lon qilindi. Statistikaga ko'ra, nechta abituriyentlar ishtirok etishdi va nechta abituriyentlar umuman imtihonlardan chetlashtirildi? Shu 1 avgustdan 4 avgustgacha bo'lgan muddatda, ikkita smenali muddatda hozir
247 мингге якын абитуриентлар тест сыновыда иштирак этишти. Бул иштирак этмеген абитуриентлар саны 4800 дан зыят болду. Хамда четтештирген абитуриентлар саны 600 дан ашып кетти. Бул мана шу 4 күн ичинде ikkita семинарда иштирак эткендер бу ишке маалымат. Хош, абитуриентлар кандай жарыяндарда имтихандан четтештирилади? Авалдан бир абитуриентлар тест жарыяныга агар бул такталган буюмдан кирсе, оша телефон, шпаргалка яки болсо башка яна бир воситалар менен, албатта булан ро'yxat ularga берилген, эслатма сыпатта булар менен тааныштырып коюп, кабыл комиссиялардан алынган. Лекин шунга карамастан ham келгенлиги үчүн да албатта тест назаратчылар тарабынан далолатма түзүлүп чыгарып жиберилди. Яна мындан тышкары абитуриент бир-бириге жардам берсе яки башка абитуриентти барып оша саваллар китобидеги тапшырышларды ичке жардам берсе, тез жараны тестлаштырды. Албатта абитуриентлер яна şu жараянды тартыбы бузуп тез тапшырышлар китобуна кирсе, тез жараны тестлаштырды. Көп халларда кайт этилди. Абитуриентлер өзлөрүнө берилген şu тест материалларды тапшырыклар китобуна алып, көчүрүп ташкарыга чыгарыш халаттар жүдө эң көп болуп. Албатта мунун алдын алыш үчүн жүдө көп чаралар көрүлүптү. Лекин şunu ham битте-икте чыгып кетет. Лекин чыкканын ham албатта кейин көрүп, тахлил кылып, албатта уларга хаммасыга чыгып кеткен халларын ham азыр хукук тарбат органдарына бизге тақдим этип, булар чараларны көрүш боюнча иштер алып барылмакта. Келин энди ижтимаий тармакларда кейин таркалган ва айны күндөрдө юрташларыбыздын деярлык барчасынын кейин мухакемасына сабап болуяткан айрым постларга токтолуп өтсөк. Унга көрө бир абитуриенттин саволлар китобу көрпөчө үстүндө суратка түшүрүлгөндө. Şu абитуриент Самарканд тибет институтуна давлат грант асосунда окушка кирипти. Хош, буну кандай изохлайсыз? Бу ханат боюнча биз ham хабардарбыз. Бу органдарды ва буну энди тест жараянында базы бир вазиятлардан пайдаланып, маалым бир муддатка хисап чыгып кеткен болушу мүмкүн. Ва буну азыр органыш жараяны кетиятты. Буну албатта азыр кайсы жараянда неме натыйжалар ham hammasi аныкланды. Ва барча хужаттар хукук тарбия кызматтарына берилди. Азыр иштер кетиятты, органышлар. Агар абитуриент окушка кирген болса, бу иштер чыгарып кеткени, бу өзү албатта өзүнүн баасын тапады. Бунга бизде ошо кабыл жараны давлат комиссиясы мавжуд. Агарда ошо салбий фактлар хаммасы тасдыкланса, бу натыйжалар бекор кылынат. Демак, яна бир саволум. Умуман барчамызга маалымки, бу жылгы тест сыновлары 15 августка кадар давам этади. Хош, ана шу 15 күн мобайнында саволлар умуман таркалып кетмасмикен? Яни бу жараянда абитуриентлер саволларды жазып алышы умуман эслеп калып, яна башкаларга ham, башка абитуриентлерге ham yetkazib bermasmikan? Buning oldini olish uchun qanday choralar ko'rilgan? Albatta, bu juda ham dolzarb masala. Har bir abituriyent qiziqtiradigan. Lekin test markazi tomonidan shu test baza savollar bazasini ishlatgan mutaxassislar tomonidan bu masala 2017 yil oktyabr oyidan boshlab ishlab kelingan. Shu 15 kun davom etishi, ikkita smena davom etishi va bu yerda ertasiga natijani chiqarib berishni e'tiborga olib, 288 ta fan test kodi mavjud. Har bitta yo'nalishga o'zining kodi mavjud. Mana shu kodlarni qaytarilmasligini nazarda tutilgan. Bu albatta bu mexanizm o'sha fandan ishtirok etadigan savollarni faqat yana bir vaqtda foydalanish mexanizmi yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari shu 15 kun ikkita seminarga mo'ljallab savollar bazasi ham shakllantirilgan. Savollar qaytarilishi mumkin emas. Har bitta kunga, har bitta seminarga o'zining savollar majmuasi mavjud. Bilasizmi, bizga yetib kelgan ma'lumotlarga qaraganda, o'rnidan kirish, ya'ni soxta abituriyentlar ko'proq respublikamiz bo'yicha Qashqadaryo viloyatiga to'g'ri kelar ekan. Shu haqiqatmi? Albatta, abituriyentlar tomonidan shunaqa noto'g'ri yoki qonunga xilof ishlar juda ham ko'p uchrayapti. Oxirgi statistik ma'lumotlarga qaraganda, abituriyentlarning soni eng ko'pi Toshkent shahrida bo'lishiga qaramasdan, lekin ko'proq shu soxta o'rniga o'rin kirish hollari Qashqadaryo viloyatida qayd etilmoqda. Albatta bu ularning urinishi albatta oldini olinadi, bu yo'l qo'yilmaydi. Shaffoflik talab qilinadi. Bu jarayon test o'tgandan keyingina ham yana video yozmalar hammasi tahlil qilinadi. Agar o'shanda shu narsa qayd etilsa, albatta o'tib ketgandan keyin bu albatta o'zini ma'lum bahosini, huquqiy bahosini oladi. Bilasizmi, Majid Malikovich, ayrim ma'lumotlarga qaraganda ba'zi hududlarda kameralar, kuzatuv kameralari ishlamay qolgan ekan va ayrim hududlarda esa bor yo'q bitta kamera nazoratni ushlab turgan. Xo'sh, bunga qanday izoh berasiz?
Bu holatlar albatta bizda ham xabarimiz bor. Bu jarayon xabaringizlar bor. Masalan, shu kuzatuv kameralari emas, kuzatuv kameralari ishlagan. Ya'ni o'sha abituriyentlarning biometrik parametrlarini o'sha o'zini bergan ma'lumotlardan taqqoslaydigan face control deydi. O'sha kameralar ishlamay qoldi. Birinchi smenada 31 mingdan ziyod abituriyent ishtirok etgan. Shu jarayonda ularni o'sha texnik parametrlari nagruzkasi ko'payib ketib, ozgina o'sha ishlash jarayoni talab darajasida bo'lmagan. Ba'zi bir joylarda o'sha mutaxassislarni sal shu tajribasizligi tufayli to'liq faoliyat to'liq kuchida ishlamagan. Albatta buning uchun yana bir obyektiv sabablar bo'ldi. Elektr ta'minoti ham uzilgan paytlar ham bo'ldi. Shu sababli mana shu kuzatuv jarayonini ta'minlash, ularni xavfsizligini, haqiqiy ishtirokini ta'minlash uchun mo'ljallangan bu vositalar to'liq kuchi bilan ishlamadi. Hozir shu bo'yicha ishlanyapti. Albatta shu to'liq kuchiga tushish bo'yicha barcha choralar ko'rilyapti. Ota-onalar hamda abituriyentlar tomonidan qanday e'tirozlar yuzaga kelyapti? Hozirgi kungacha bazada aniqlangan holatlar ota-onalar hamda abituriyentlar ko'proq shu kechga qolish masalasi. Abituriyentlardan talab qilinadi, ularga eslatmada ham ko'rsatilgan 7:30 da abituriyentlar birinchi smenada, ikkinchi smenada 14:30 da binoning ichida bo'lishlari shart. 14:30 dan keyin 7:30 dan keyin hududga abituriyentlar kiritilmaydi. Endi buni asosiy sababi test jarayonlari birinchi smenada 8:00 da boshlanadi, ikkinchi smenada 15:00 da boshlanadi. Shu jarayonda abituriyentlar fikrini bo'lish yoki keyingi qo'shilish jarayonlari ularni butun test jarayoni sifatini tushirishga, abituriyentlarni chalg'itishga olib keladi. Albatta bu nizomda ham aytilgan. Buni hamma bajarish shart. Demak, davlat test imtihonlarining bu yilgi yangicha tizimi an'anaga aylanib qoladimi? Hozirgi joriy qilinayotgan muhtaram prezidentimiz tomonidan tavsiya etilgan tizim eng zamonaviy tizimlardan biri. Albatta bu keyingi yillarda buni yana takomillashtirib, yana shu hozirgi bu yildagi masalan jarayonda aniqlangan ba'zi bir kamchiliklarni bartaraf etib, keyingi yilga bundan ham takomillashgan shaklda rivojlantirib, shu oliy ta'lim muassasalariga qabul testlarini yuqori saviyada o'tkazish hozir rejalashtirilmoqda.